Bozorlarda qilingan da'vat. Arablarning 3 ta yirik va mashhur bozori bor edi. Ular Gos, Majanna va Zulmajoz. Avvali Shavvol oyida Ukoz bozori ochilar va bu yerda savdo-sotiq bir oycha davom etar edi. So'ngra Majannada 20 kunlik bir bozor ochilar. U yerdan esa Zulmajozga ko'chilar edi. Bozor mavsumi tugagach, haj mavsumi boshlanar. Karvon-karvon bo'lib safarga chiqqanlar Ka'bani tavof etish uchun Makka sari yo'l olar edilar. Rasul Mukarram sallallohu alayhi va sallam haj qilish maqsadida Makkaga kelgan qabilalar orasida yurib, ularni islomga da'vat eta boshladilar. Yonlariga qabilalarning kelib chiqishini nasl-nasaba xususida keng va atroflicha biladigan Hazrati Abu Bakr bor edi. Duch kelingan qabila a'zolaridan avval kim ekanligi so'ralar, so'ngra ularning qoshiga o'tirib islom dinidan bahs etar edilar. Abu Lahab ham qarab turmas, u ham eski vazifasi bilan band bo'lar edi. Ishonmanglar bunga. Bolalarni otalariga dushman qilgan jodugar mana shu bo'ladi. Oilalarni buzgan, erini xotindan ajratgan ig'vogar mana shu odamdir deb baqirib yurardi. Ba'zilar istehzo va haqoratomuz ohangda bu dinni qabul etmasliklarini bildirardilar. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sira ham umidsizlanmay boshqa bir qabilani da'vat qila boshlar edilar. Ba'zilar ochiqdan ochiq savdolashishga tushishardi. Xo'p, agar biz seni qo'llab-quvvatlasak va muvaffaqiyatga erishsak, hokimiyatni bizga topshirasanmi? Shunga rozimisan deyishardi. Haqqa da'vat etayotgan zot bunga javoban haq so'zni so'zlar edilar. Hamma narsa Allohning xohish irodasi bilan bo'ladi. U istagan bandasiga hokimiyat beradi. U holda bu ish bizga to'g'ri kelmaydi. Biz bu ishni deb jonimizni Jabborga beraylik. Hayotimizga xavf ostiga qo'yaylik. Arablarning dushmanligiga uchraylik. Ularning o'qlariga nishon bo'laylikda. So'ngra qo'lga kiritilgan g'alabaning o'ljalaridan boshqalar bahramand bo'lsinlar. Yo'q, unaqasi ketmaydi. Har bir qabila biron bahona yoki biron kamchilik topib, bu dinga kirishdan o'zlarini olib qochardi. Nihoyat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazraj qabilasidan bo'lgan 6 kishilik bir guruhga yuzlashdilar. Ular Minoning Aqoba deb ataluvchi joyida to'xtashgan edi. Kimsizlar deb so'radilar. Fahri koinot sallallohu alayhi vasallam. Yasribdan keldik, Hazraj qabilasidanmiz deb javob qilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga islom dini to'g'risida so'zlab berdilar. Allohning payg'ambari ekanlarini, o'zlariga kitob tushirilganini ta'kidladilar. Muqaddas Qur'onni Karimni oyatlaridan o'qib berdilar. Hazrajliklar bir-birlariga tikilib qolishdi. Ma'noli qarashlar qilishdi. Bir-birlariga so'ngra bittasi pichirlagudek past ovozda Yahudiylar ma'lum qilgan payg'ambar shu odam bo'lsa kerak. Iymonga unga iymon keltirishda zinhor va zinhor Yahudiylar bizdan o'tib ketmasligi kerak dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'zlab bergan narsalar juda go'zal, maftunkor va ta'sirchan bo'lib, insonga fazilat va odob sabog'ini berar edi. Aqli raso kishi bu narsalardan yuz o'girishi to'g'ri bo'lmas edi. Shuningdek, payg'ambar ekanini ta'kidlayotgan bu zotning chehrasidan nur yog'ilar, vujudidan xushbo'y taralardi. Samimiy bir tushuncha, pokiza bir qalb egasi ekani shundoqqina ko'rinib turardi.
Senga ishonamiz, ey ulug' inson. Shubhasiz, sen Allohning bizga rahmat qilib jo'natgan payg'ambarisan, deyishdi bir ovozdan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sevinib ketdilar. Shu paytgacha boshqa qabilalarga qilgan da'vatlari zoya ketgan, qalblari g'am-g'ussaga to'lgan bo'lsa, endi bu iymon uchqunlari yuraklariga orom bag'ishlagan edi. Hazratliklar birma-bir o'zlarini tanitishdi. Abu Umoma Asad ibn Zurora, Af ibn Horis, Rafi ibn Malik, Qutba ibn Amr, Uqba ibn Amr, Jobir ibn Abdulloh. Ba'zi rivoyatlarda bu ilk uchrashuvda hazratliklar 8 kishi bo'lgani naql qilinadi. Yuqoridagi ismlari keltirilganlardan tashqari yana Muaz ibn Afro va Uboda ibn Somit ham borligi bildiriladi. Shu kunlarda o'z qavmimiz bilan qavmimizga mansub bo'lmagan yahudiylar bilan ham kelisholmay turibmiz. Oramizga dushmanlik va yomonlik urug'lari kirib qoldi. Umid qilamizki, sen tufayli Alloh taolo oramizdagi tushunmovchilikni bartaraf etib, yana qardoshlik urug'larini sochadi. Biz yurtimizga qaytib, qabiladoshlarimizni ham sening diningga da'vat qilamiz. Agar Alloh ularni mana shu din ustida to'plab birlashtirsa, biz sendan minnatdor bo'lamiz. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan xayrlashib yurtlariga qaytib ketishdi. Shu yo'sinda Yasrib shahriga ham islom dinining urug'lari sochildi. Bular Yasribga borib, mazkur sharafli va muborak dinni tushuntirajak, unga da'vat etib, o'zlari singari iymoni baquvvat musulmonlarni yetishtirajaklar. Buyuk Alloh insoniyat uchun yoygan, lekin makkaliklar xo'rlagan va barokatli dasturxon atrofiga madinaliklar o'tirajak. Qurayshiylar oyoq osti qilgan bu muborak ne'matni avz va hasrajliklar boshlariga ko'tarajaklar kelgusida. Islom tarixida ismlari juda oz ma'lum bo'lgan bu sharafli insonlarning nomlari oltin harflar bilan yozilsa va har bir mu'min musulmon qalbi to'ridan joy olsa arziydi. Ular insoniyatning saodat rahbaridan olgan omonatini Yasribga tarqatish maqsadida yo'lga chiqar ekanlar, Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam ham ko'ngillari g'oyat ko'tarilgan holda boshqa musofirlar bilan uchrashish uchun joylaridan jildilar. Bir yildan keyin yana haj mavsumi boshlanganida Yasrib shahridan iymon nuri ila bezangan 12 kishi keldi. Ular orasida o'tgan yili Rasulullohning sahobalari qatoriga kirishga musharraf bo'lgan 6 kishi ham bor edi. Ular bir yil oldin ko'rgan ulug' payg'ambarlarini sog'ingan. U zotning muborak yuzlarini ko'rish, maftunkor suhbatlaridan bahramand bo'lish uchun qanot yoyib uchguday bo'lib kelishgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular bilan avvalgi uchrashuv joylarida uchrashdilar. Kelganlar hammalari musulmon edi. Yasribda ham yana ko'pgina kishilar musulmon bo'lganlari haqida xushxabar yetkazishdi. Bundan buyon qanday hukmlarga rioya qilishlari kerakligini o'rganishdi. Suyukli payg'ambarimiz bilan Yasrib musulmonlari orasida bir shartnoma tuzildi. Tarixda bu shartnoma birinchi Aqoba bayati nomi bilan qayd etilgandir. Bu yig'ilishda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohga hech bir narsani sherik qilmaslik, o'g'rilik qilmaslik, zinodan uzoq bo'lish, norasida go'daklarni o'ldirmaslik,
Hech kimga bo'xton yog'dirmaslik, xayrli ishlarga qarshilik ko'rsatmaslikka menga so'z bering. Sizlardan so'zida turganlarga mukofot berishni Alloh va'da qiladi. U har qanday nuqsondan pok va marhamatli zotdir. Mana shu hukmlarga rioya qilaman deb evaziga foniy dunyo azoblariga qolinsa, bu azoblar oxiratda mag'firatga aylanadi. Bulardan bittasiga amal qilmaganlar esa Allohning irodasiga havoladir. Xohlasa gunohlarini af etadi, xohlasa azob beradi dedilar. 12 kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ushbu so'zlarini takrorlab qasamyod qildilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qasamyod qilish sharafiga sazovor bo'lgan yasriblik bu insonlar quyidagilar edi. Asad ibn Zurora, Af ibn Haris, Muaz ibn Haris, Rafi ibn Malik, Zakvon ibn Qays, Uboda ibn Somit, Yazid ibn Salaba, Abbos ibn Uboba, Uqba ibn Amr, Qutba ibn Amr, Malik ibn Tayxon, Uvaym ibn Soida. Aqobada ko'ngillari poklangan mu'min musulmonlar vatanlariga qaytar ekanlar, "Ya Rasululloh, biz bilan birga bir odam jo'nating, qavmimizga Qur'onni o'rgatsin," dedilar. Faqr koinot sallallohu alayhi vasallam janoblarining muborak chehralarida mamnunlik izlari ko'rindi. Bu samimiy bir iltimos edi. Bundan buyon makkaliklar xor qilgan tavhid mash'alasini yasribliklar baland ko'tarajak. Ildizli iymon ko'chati o'sha muborak tuproqlarga o'tkazilajak. Bu beqiyos ko'chat muborak hosillarini o'sha yerda berajak edi. Mus'ab ibn Umayr ushbu vazifaga eng munosib inson edi. Chaqirtirildi. Yasribda Qur'on o'rgatish vazifasiga loyiq deb topilgani bildirildi. Mus'ab bu vazifani g'oyat mamnunlik bilan qarshiladi. Eng xayrliligingiz Qur'onni o'rgangan va uni o'rgatadiganingizdir deb buyurgan ulug' rasul bu dafa uni ushbu sharafga noil qilgan edilar. Mus'ab iymon keltirganidan so'ng oilasidan badarg'a etilgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarliklarini tasdiqlaguniga qadar tom ma'noda shohona hayot kechirgan, xohlagan narsasi unga doim muhayyo, eng tansiq taomlar, u istagan damda hozir nozir bo'lgan eng noyob kiyimlar kiyib, shahzodalardek davru davron surib kelgan edi. Biroq iymon keltirganidan so'ng hamma narsa birdaniga teskarisiga o'zgardi. Qadirdon go'shasidan haydaldi. Yasrib iymon qarorgohiga aylanadi. Mus'ab yo'lga chiqish uchun hozirlik ko'rmadi, chunki egnidagi eski libosidan boshqa hech vaqosi yo'q edi. Darhol qaydasan Yasrib deya yo'lga chiqdi. Amr ibn Ummu Maktum unga yordamchi etib tayinlandi. Mus'ab hamrohlari bilan birga uzoq davom etgan yo'lchilikdan so'ng Yasribga yetib borishdi. Musulmonlar bilan tanishishdi. Shaharda butun oilasi bilan islom diniga kirganlar ham bor edi. Mus'ab bilan Amr ularga Qur'onni o'rgatish bilan bir qatorda ikkinchi tomondan hali bu yangi dinga kirmaganlarni islomga da'vat etishardi. Yasribliklar islomga o'z ixtiyorlari bilan chin ko'ngildan qabul etib kirayotganlarini ko'rib quvonishar, Allohga hamdu sanolar aytishar edi. Endi bu yerda Abu Jahl ham, Abu Lahab ham yo'q edi. Bir kuni Asad ibn Zurora mehmoni Mus'abni olib Bani Abdul Ashqal mahallasiga bordi.
bir bog'da musulmonlar yig'ilib suhbat qurishmoqchi edi. Oldindan kelishilgan qarorga ko'ra u yerda yoshlar to'planishdi. Suhbat boshlandi. Mus'ab gapirar, ular tinglashar edi. Suyukli payg'ambarimizning go'zal odob-axloqlari, mislsiz fazilatlari, beqiyos sabr-toqatlari haqida hikoya qilindi. Birdan Asad Mus'abning so'zini bo'ldi. Menga qara Mus'ab, anavi kelayotgan odam Bani Abdul Ashxalning yetakchilaridan biri. Agar uning Allohning birligiga ishontira olsak, zo'r ish bo'lardi-da, dedi. Bu kishi Usayd ibn Huzayr bo'lib, qabilaning ikki oqsoqollaridan biri edi. Qovog'i soliq, yuragi siqilayotgani shundoqqina ko'rinib turardi. Ularning tepasiga kelib, ilon po'st tashlaydigan behayo so'zlarni aytib so'kindi. So'ngra, "Asli niyatlaringiz nima o'zi?" deya gap boshladi. "Bu yoshlarda nima istaysizlar? Bir guruh pokiza, samimiy yigitlardan yigitlarni yo'ldan ozdirmoqchimisizlar? Agar jonlaringizdan umidlaringiz bo'lsa, hoziroq bu yerdan daf bo'linglar." U nayzasini mahkam ushlab olgan, ko'zlaridan olov chaqnar, ovozi shiddatli edi. Mus'ab bir zumda Rasulullohni ko'z oldiga keltirdi. U zotning yumshoq tabiati, jozibali tabassumlari, shirin suhanlari yodiga keldi. "Bir nafas o'tirsang, suhbatlashsak yaxshi bo'larmidi? Da'voyimizni eshitib ko'rar eding. Dilingga xush kelsa, qabul qilarsan. Yo'qmasa, biz ham sizlarni ortiq bezovta qilmas edik." Shiddatli nigohlar bir oz yumshaganday bo'ldi. Yuzdagi ifoda ham o'zgardi. "Haqli gap aytding," dedi. Qo'lidagi nayzasini yerga sanchib qo'ydi va chordona qurib o'tirib oldi. Mus'ab gap boshladi. O'tmishdagi johilona hayotlari, so'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va u kishi insonlarga keltirgan din, Alloh taolo nozil qilgan kitob haqida dona-dona qilib so'zlab berdi. "Xo'sh, u holda menga o'sha kitobdan ba'zi bir narsalarni o'qib bera olasanmi?" dedi Usayd. Mus'ab bismilloh deb Qur'onni tilovat qila boshladi. Ko'ngillarning tub-tubigacha yetib borayotgan hech bir adib va shoir tasavvuriga ham sig'dira olmaydigan bu mukammal ifodalar ruhini ostin ustun qilayotganini his etdi Usayd. Tilovat qilinayotgan ushbu ilohiy kalomni diqqat bilan tinglar ekan, qandaydir ko'rinmas kuchlar unga ta'sir ko'rsatib, hidoyat yo'liga chorlayotganini sezdi. "Naqadar go'zal, naqadar latif kalom bu," dedi hayajonlanib. So'ngra Mus'abga o'girilib, "Bu dinga qanday kiriladi? Sizlar qanday kirgansizlar?" deb so'radi. "G'usul qilib poklanasan, pokiza liboslarni kiyib, shahodat kalimalarini keltirasan va namoz o'qiysan." Usayd ortiq ikkilanib o'tirmadi. Bog'ning bir chekkasiga borib, g'usul qildi, libosini tozaladi va Mus'abning yoniga keldi. Hamda shahodat kalimalarini aytdi. So'ngra o'rnidan turdi va o'rgatilganidek qilib namozga turdi. Ko'ngillarga xotirjamlik va mamnunlik hissi cho'kdi. Bu tuyg'ular ko'zlarga ham balqib chiqdi. Endi yana bir odam qoldi. Shunday odamki, agar unga ham musulmonlikni qabul qildira olsak, ortiq hech qanday xavf, xatar qolmaydi, dedi Usayd va o'rnidan turib kelgan tomoniga qaytib ketdi. Sa'd ibn Muoz uni zo'r qiziqish bilan kutib turardi. Ammo Usayd shashtidan qaytgan holda kelayotganini ko'rib, ko'ngli g'ash bo'ldi. Yonidagilarga, "Qasamki, birodarimizda ketayotgandagi shashti yo'q," dedi. "Nima qilding?" deb so'radi
u yetib kelganida. Usayd javob berdi. Haligi ikki kishi bilan gaplashdim. Lekin ularning ishida zararli hech nimani payqamadim. Bu orada Bani Xorisa xolangni o'g'liga bir yomonlik hozirlaganlarini eshitdim, deb javob qildi Usayd. Asad ibn Zuroragami? Ha. Saad darhol o'rnidan turib, Asadlar bilan o'tirgan boqqa tomon yo'l oldi. U ham shaxdam odimlar bilan buzuq vajohat bilan keldi. U ham xuddi Usayd kutib olingan tarzda kutib olindi. Shundan keyin u ham Mus'ab o'qib bergan Qur'on oyatlarini tingladi. Xomim. Ochiq ravshan kitobga, Qur'onga qasamki, albatta biz uni sizlar aql yurgizishingiz, ma'no mazmunini fahmlashingiz uchun arabiy Qur'on qildik. Dar haqiqat, u bizning dargohimizdagi asl kitobda, Lavhul Mahfuzda bitilgan yuksak martabali va hikmatli kitobdir. Bas, kufru isyonda haddan oshuvchi qavm bo'lganlaringiz uchun biz sizlardan bu eslatmani burib, sizlarni o'z hollaringizga tashlab qo'yurmizmi? Biz avvalgilarga ham ancha payg'ambar yuborganmiz. Ular ham o'zlariga kelgan har bir payg'ambarni masxara qilib kulgan edilar. Bas, biz ulardan Makka kofirlaridan kuchli, quvvatliroqlarini ham halok qilganmiz. Ushbu Qur'onda avvalgilarning masal qissalari o'tdi-ku. Zuhruf surasi 1-8 oyatlar. Bu oyatlar Sa'd ibn Mu'ozning yuragidagi g'azabni bartaraf etdi va yumshoq ko'ngil qilib qo'ydi. Tinglab bo'lgach, yuz ifodasini birdan o'zgarib, muloyim bo'lib qolishi ruhiyati ham ostin-ustun bo'lganidan darak berar edi. Shu zayl qabilada so'zi o'tadigan hurmati baland ikki mu'tabar zot musulmon bo'ldi. Sa'd ibn Mu'oz ham qaytib qavmining oldiga kelganida butunlay boshqacha bo'lib qolgan edi. "Men sizlarga kimman?" deb so'radi. "Bizning yo'lboshchimizsan," deyishdi. Sa'd oldin kalima keltirdi, so'ngra so'zlarini shunday davom ettirdi. Allohga va Rasuliga iymon keltirmaguningizcha ayollaringiz bilan ham erkaklaringiz bilan ham gaplashishni o'zimga harom deb bilaman. Bu so'zlar Bani Abdul Ashqalga qattiq ta'sir qildi. U yerda o'tirganlarning hammasi birin-ketin kalima keltirdilar. O'sha kuni kechgacha Bani Abdul Ashqaldan musulmon bo'lmagan bironta ham oila qolmadi. Bundan buyon da'vat ortiqcha qiyinchiliksiz muvaffaqiyat bilan yurgizila boshlandi. Islom da'vatiga chin ko'ngildan berilgan bu insonlar har kuni bir xushxabar, har kuni bir yangi bir madad olishar edi. Makkada o'tgan har bir kun tobora og'ir va mashaqqatli kechayotgan bir paytda Yasrib xalqi xuddi bir-birlari bilan musobaqa qilishayotganday tobora shaxdam odamlar bilan iymon yo'lidan ilgarilar edi. Yasrib musulmon mehr qo'yadigan, u yerda yashashdan o'zini baxtiyor his etadigan iymon shahriga aylanib borardi. Ketma-ket bir necha oy o'tdi. Keyingi haj mavsumida Yasrib shahridan 500 kishilik bir karvon Makka tomon yo'l oldi. Ular orasidagi 73 erkak va 2 ayol ayniqsa o'zlarini baxtiyor his etardilar. Bulardan payg'ambar alayhissalom bilan 1 yil oldin tanishgan va o'shandagi suhbat hamon ko'z oldida turgan ba'zilari u zotni yana ko'rish hali ko'rmasdan turib payg'ambarlik
Abdulloh ibn Amr ibn Harom qabilasi orasida hurmati baland so'zi o'tadigan bir kishi edi. U ham haj niyatida safarga chiqqan edi. Karvonda ba'zan bironta do'sti bilan suhbatlashib, ba'zan yakka o'zi to'xtab-to'xtab xayolga tolib borardi. Ka'b ibn Malik uning yoniga keldi. Qalaysan, ey Abu Jobir? Yaxshi, rahmat. Yaxshi ekaningga ko'zim yetmayapti-da. Xo'sh, unda qanaqa ekanman? Bu ketishda jahannamga o'tin bo'ladigandek ko'rinyapsan ko'zimga. Bu gap istehzo emasdi. Bu ovozda haqorat ifodasi ham yo'q edi. Yarim hazil, yarim chin ohangida aytilgan bir so'z edi. Abdulloh kulimsiradi. Nega ekan endi? Ka'b Abdullohning tuyasiga yopilgan xurjunga qo'lini tiqdi. U yerdan bir tosh chiqardi. Bu nima deb so'radi. Hammaga ma'lum narsa-ku. Ya'ni bir iloh shundaymi? Shubhang bormi? Ka'b xuddi iloh, ammo gung va soqov, kuchsiz va nochor bir iloh. Qisqasi bir toshdan o'zga narsa emas deya qo'lidagi toshga yengil-yengil urib qo'ydi. Qara, kaltak yiyotganini ham bilmaydi. Do'stiga 1-2 soniya o'ylab olishga fursat berdi. So'ngra, qani endi aytchi, bu ilohing xurjunida nima bilan mashg'ul edi? Sen uni olmaguningcha bor-yo'qligi ham noma'lum edi, to'g'rimi? Keyin qo'lidagi toshni uloqtirib yubordi. Qara, dedi. Abdullohning ongi ostin ustun bo'lib ketdi. Bu qanday ilohki, Ka'bning qo'lida o'yinchoq qilib o'ynatilsa ham lommim demasa degan o'y o'tdi. Ka'b, endi gaplarimga quloq sol, ey Abu Jobir, biz sening jahannamga o'tin bo'lishingni aslo istamaymiz. Chunki sen aqli raso, hurmati baland va obro' bir odamsan. Gaplaring to'g'ri, Ka'b. Asli muddaong nima o'zi? Biz yap-yangi va to'ppa to'g'ri haq va hidoyat diniga kirdik, dedi Ka'b. Bu din insonga inson ekanligini uqtiradigan toshlarga asir bo'lishdan xalos etib, hamma narsani yaratgan Allohga yo'naltiradigan, insonni axloqiy fazilatlar bilan yanada bezaydigan bir dindir. Ka'b taniqli shoir emasmi? Nutqi ravon va go'zal edi. Islom dinini bor iste'dodini ishga solib ta'rifladi. Abdulloh uning gaplarini boshi egik holda diqqat bilan tinglardi. Bir ozdan so'ng yo'lda davom etish uchun o'rinlaridan turdilar. Tosh but yotgan joyida qolaverdi. Baro ibn Ma'rur ham qavmi orasida so'zi o'tadigan bir kishi edi. Hajga bu gal musulmon sifatida borardi. Yo'lda birodarlariga xitob qildi. Namoz payti bu muborak baytga orqamizni o'girib o'qishimizni yuragimni g'ash qilmoqda. Bundan buyon namozni Damashq tomonga qarab emas, Ka'baga qarab o'qiymiz. Xudo haqqi eshitishimizcha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozda Damashq tomonga qarab o'qir ekanlar. U kishidan boshqacha ish tuta olmaymiz. Sizlarni bilmayman-u, lekin men bundan buyon shunday qilaman. Ey Baro, podadan ayrilganni bo'ri yer, deydilar. Meni o'z holimga qo'yinglar. Safar shu tarzda davom etdi. Makkaga keldilar. Baro ibn Ma'rur Ka'b ibn Malikka murojaat qildi. Yur, birodar, tezroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga boraylik. Yo'lda qilgan ishim yuragimga g'ulg'ula solib, tinchlik bermayapti. Birgalikda ketishdi. Ular hali Rasulullohni ko'rishmagan, ammo so'rab surishtirib tezroq topishdan umidvor edi. Muhammad ibn Abdullohni qayerdan topsak bo'ladi? Ya'ni Abdulmuttalibning nabirasini.
Bir Makkalik odam sal oldinroq u kishini ko'rgan edi. Abdulmuttalibning o'g'li Abbosni taniysizlarmi deya so'radi. Ha, javobini olgach yo'l ko'rsatdi. U holda Masjidi Haramga boring. O'sha yerda Abbosning yonida o'tirgan kishi siz qidirayotgan odam bo'ladi. Abbosni savdogar bo'lgani uchun tanishardi. Masjidi Haramga borishdi. Yon atrofiga razm solishdi va Abbosni ko'rib qolishdi. Yonida o'tirgan odam butun vujudi ila Muhammad ibn Abdulloh men bo'laman deyayotgandek edi. Kelgan kishilar shu yerga o'tirishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amaki bu kishilarni taniysizmi ey Abul Fazl? Ha, bular qavmlarining yo'lboshchilari bo'lmish Baro ibn Ma'rur va Ka'b ibn Malikdir dedi Abbos. Ya'ni mashhur shoir Ka'bmi? Xuddi shunday. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men haqimda eshitgan ekanlarda degan o'ydan Ka'b juda ham quvonib ketdi. Ka'b va Baro Allohga va Rasuliga iymon keltirganlarini aytishdi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam g'oyibona islomga kirganlarini eshitib, bu odamlardan g'oyat mamnun bo'ldilar. Ular bilan bir muncha vaqt suhbatlashib o'tirdilar. Suhbat orasida Baro ibn Ma'rur: "Yo Rasululloh, bu yoqqa kelayotganimizda manavi muqaddas dargohga orqamni o'girib namoz o'qishga hech ko'nglim bo'lmadi. Shuning uchun boshimni Ka'baga tomon qilib sajdaga turdim. Ammo hamrohlarimning ishlariga xilof ravishda yo'l tutganim uchun yuragim g'ashlandi. Siz nima deysiz?" deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qiblani o'zgartirmaslik kerak edi dedilar. Lekin yana eski holinga qayt deb talab ham qilmadilar. Xayrlashar ekanlar, tashrih kunlari avvalgi safardagi kabi Aqobada uchrashishga kelishib oldilar. Kunduz kuni qabiladoshlari bilan birga bir bo'lib kechqurun odam oyog'i tinganidan keyin sekin-sekin bitta ikkitalab Aqobada to'planmoqchi bo'lishdi. Hech kim uzoq kutilmasin, uxlab qolgan kishi uyg'otilmasin deyildi. Ketarda mehmonlar ko'ngillaridagi gapni ochishdi. Ey Allohning rasuli, sizga bu yerda ziyon zahmat yetkazilayotgani va diningizga ozor berilayotganidan aslo rozi emasmiz. Bizning yurtimizga ko'chib o'ting. Huzur halovatda sizga ishonadigan, itoat qiladigan kishilar orasida yashang. Ushbu taklifimizga kechqurun uchrashganimizda uzil kesil javob bering deyishdi. Kelishilgan vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amakilari Abbos bilan birgalikda Aqoba tomonga yo'l oldilar. Yasribdan kelgan musofirlar har doimgiday kechqurun alla mahalgacha suhbatlashib o'tirishdi. So'ngra ko'zlar yumila boshlandi. Ko'p o'tmay uyquga ketishdi. Ular orasida uxlab qolmaslikka tirishib, o'zgacha hayajon ichida o'tirganlar ham bor edi. Ular sheriklarining hammasi to'la uxlab bo'lgunicha bir muddat kutishdi. Keyin bitta-bitta bo'lib o'ta ehtiyotkorlik bilan, hatto bir-biriga bildirmay ajralib chiqa boshlashdi. Chunki biron tasodif ila musulmon bo'lmagan sheriklarining uyg'onib ketish ehtimoli ham yo'q emas edi. Zulhijja oyining 11-chi yoki 12-chi kuniga o'tar kechasi edi. Osmonda oy va yulduzlar charaqlab turardi. Atrofda jimjit, teran sukunat cho'kkan. Aqobaga kelganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amakilari ikkilari bilan
ikkita amakilari ularni kutib turgan edilar. Avval Abbos so'z boshladi. Ey hazratliklar, Muhammad bizning oramizda baland bir mavqega ega ekani sizlarga ham ma'lum. Biz uni qabiladoshlarimizdan muhofaza etish uchun himoyamizga olganmiz. Qavmi orasida qanchalik sharafli inson bo'lmasin, o'z shahrida himoya ostida yashashga majbur bo'lmoqda. Shu bois u bizni tashlab sizlarning yurtingizga ketishga qaror berdi. Agar sizlar qilgan takliflaringizga vafo ko'rsatsalaringiz, uni himoya qila olsalaringiz, nur ustiga nur. Biroq agar uni yolg'iz qoldirsalaringiz va og'ir ahvolga solib qo'yadigan bo'lsalaringiz, hoziroq ochig'ini ayting. Uni o'z holiga qo'yinglar. Chunki uni qavmi bundan keyin ham himoya eta oladi. Imom Buxoriy rivoyati. Abbosning so'zlari to'g'ri emasdi. Payg'ambarliklarini e'lon etganlaridan beri o'tgan 10 yildan ortiqroq vaqt ichida Abbos jiyani uchun hech nima qilmagan edi. Iymon keltirmagan, lekin unga madadkor ham bo'lmagan edi. Hech bo'lmasa, akasi Abu Tolibning vafotidan so'ng uni himoyasiga olishi mumkin edi. Yoki Toifdan qaytgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni panohiga olganida u begona kishilardan himoya so'rashga majbur bo'lmasdi. Abu Tolibning Abu Lahabning himoyasini tan olgan Qurayshiylar uning himoyasini rad etmasdilar. Ustiga ustak Abu Tolib singari kambag'al emasdi. Qurayshiylar orasida obro'-e'tiborga sazovor va davlat bir kishi edi. Ka'ba xizmatlaridan siqoya, ya'ni hojilarga suv tarqatuvchilik lavozimini egallagan edi. Abbos akasi Abu Tolibga bergan qarzi evaziga to uni qaytib olgunicha siqoya vazifasini akasidan so'ragan, Abu Tolib unga majburan rozi bo'lgan edi. Yasrib xalqi nomidan As'ad ibn Zurora so'zladi. U Abbosga xitoban bunday dedi: "Ey bizga ishonchsizlik bildirgan odam, payg'ambarimizni insonlarning eng suyukli kishisi deyish bilan nimani nazarda tutganingni yolg'iz Alloh biladi. Biz butun qarindosh urug'larimizdan aloqalarimizni uzib guvohlik beramizki, bu zot Allohning rasulidir. Uni Alloh jo'natgandir. Keltirgan dini ham haq dindir. Payg'ambarimiz haqida orzu qilgan tinchlik, xotirjamlikni ta'minlashga qo'limizdan kelganicha harakat qilamiz. Buni biz rad etmaymiz." So'ngra Asad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'girildi. "Siz ham gapiring, yo Rasululloh. O'zingiz uchun nimalarni istaysiz? Parvardigoringiz uchun nimalarni istaysiz?" Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javob berdilar: "Xursandlik kezlarida ham, g'am, tashvishlik kunlarida ham so'zimga kirish va itoat etish. Yetishmovchilik kunlarida ham, mulkulchilikda ham yordam berish, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan voz kechishga, Alloh yo'lida ish tutishda, bu yo'ldan ozdirmoqqa urinuvchilarga quloq tutmaslikka sizlarning qoshingizga borganimda o'z shaxsingizni, oilangizni va farzandlaringizni himoyaga olganingiz kabi meni ham muhofaza etishga va'da beringlar. Juda so'z, ushbu istaklaringizni bajarsak, bularning evaziga beriladigan mukofot Allohning roziligi va jannati bordir. Bajonidil rozimiz. Lekin biz yahudiylar bilan bir shartnoma tuzgan edik. Endi ushbu shartnomani ham buzamiz.
sizning orzu isteklaringizni bajo keltirgan taqdirimizda Alloh sizni muzaffar qilsa, bizni tashlab yana qabiladoshlaringiz orasiga qaytasizmi? Yo'q. Bundan so'ng sizlarning qoningiz mening qonim, sizlarning hayotingiz mening hayotim, sizlarning o'limingiz mening ham o'limimdir. Men sizlardanman, sizlar mendansiz. Sizlar kim bilan jang qilsalaringiz, men ham o'sha bilan jang qilaman. Kim bilan murosa qilsalaringiz, o'sha bilan murosa qilaman. Yasribdan Salim ibn Afning o'g'illaridan Abbos ibn Uboda so'z boshladi. Ey hazrajliklar, siz bu odamga qanday va'da berayotganingizni bilasizlarmi dedi. Ha, bilamiz. Bu ahd paymoningiz bilan oq va qora tanli barcha insonlarga qarshi urushishga so'z berdingiz. Agar siz kun kelib mol-mulkingiz, boyligingizga zahmat yetishishidan, yaqinlaringizning boshiga kulfa tushishidan qo'rqib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yolg'iz qoldiradigan bo'lsangiz, hoziroq bu zotni o'z holiga qo'ying. Agar o'sha paytda uni yolg'iz qoldiradigan bo'lsangiz, u holda dunyo va oxiratda misli ko'rilmagan razillik va rasvolikni qilgan bo'lasiz. Agar ushbu taklifingizga mol-mulkingizga zarar yetishi va yaqinlaringizning o'ldirilishi evaziga bo'lsa ham vafo qila olsangiz, uni yurtingizga boshlab boring. Qasam ustiga qasamlar bo'lsinki, dunyo va oxiratda qilinishi mumkin bo'lgan eng xayrli ish shudir, dedi. Abul Haysam Molik ibn Tayyixon hayqirdi. Biz bu bitimga, mollarimizga ziyon yetishi, yaqinlarimizning qilichdan o'tkazilishi evaziga bo'lsa ham amal qilamiz. Yo Rasululloh, va'damizga vafo qilsak, buning mukofoti nima bo'ladi? Jannat bo'ladi. Nabi navbat Baro ibn Marurga keldi. Qo'lingizni tashlang. Yo Rasululloh, men qasamyod qilamanki, siz sanab o'tgan shartlarni albatta bekami ko'z bajaramiz. Sizning haq payg'ambar qilib jo'natgan Allohga qasamlar bo'lsinki, shaxsimiz va oilamizni qanday qo'riqlasak, sizni ham shunday qo'riqlaymiz. Ishoning bizga, yo Rasululloh. Alloh haqqi, biz jangari xalq bo'lib urushlarda tajriba orttirganmiz. Shuning uchun sizni har qanday dushmandan muhofaza etishga tayyormiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qo'llaridan ushlab olgan Baro ushbu so'zlarni payg'ambarning ko'zlariga tikilib so'zlagan edi. Shu onda bu ko'zlar qarida jannat bog'larini ko'rayotganiga aslo shubha qilmas, ushbu daqiqalarda ko'nglidan o'tayotgan his tuyg'ularini ifoda etish uchun o'zi kabi bitta emas, mingta baro ham yetmas edi. Shundan keyin Asad ibn Zurora, Abul Haysam, Molik ibn Tayyixon, Kab ibn Molik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qo'llaridan ushlab so'z berdilar. Ularning so'zlarini boshqa musulmonlar ham takrorladilar. 72 erkak va 2 ayol birin-ketin bergan so'ziga amal qilishini va bu yo'lda jonlarini fido qilishga ham tayyor ekani bildirildi. Shu zaylda bayat qasamyod marosimi nihoyasiga yetdi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam oralaringizdan 12 kishini vakil etib tayinlang dedilar.
9-tasi Hazraj, 3-tasi Avs qabilasidan. Hammasi bo'lib 12 nomzod bir ovozdan yoqlanib ko'rsatildi. Ular Hazrajliklar: Abu Umoma, Asad ibn Zurora, Sa'd ibn Robi, Abdulloh ibn Ravoha, Rofi ibn Malik, Baro ibn Marur, Abdulloh ibn Amr ibn Harom, Uboda ibn Sobit, Sa'd ibn Uboda, Munzir ibn Uboda asliklar, Usayd ibn Huzayr, Sa'd ibn Haysama, Rafoa ibn Abdul Munzir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularga: Havoriylar Hazrati Isoga qavmlari nomidan kafil bo'lganlari kabi siz ham qavmingiz nomidan kafil bo'lasiz. Men ham o'z qavmimning musulmonlari nomidan kafilman, deb marhamat qildilar. Ammo ular Hazrati Isoning havoriylarini ancha orqada qoldirajak. Ular erishgan sharafdan yuksakroq shon-sharaf martabalarga muyassar bo'lajak edilar. Hazrati Iso bilan Hazrati Muhammad oralarida qanday farq bor bo'lsa, havoriylar bilan ular orasida ham shunday farq bor edi. Ular Nuqobayi Isna Ashar, 12 vakil deb ataladigan bo'lishdi. Yasrib musulmonlari shu tariqa qorong'i bir kechada insoniyat tarixining baxtli bir qaroriga kelgan. Ularga bitmas tuganmas sharaf, behad beadad saodat keltiradigan bir bitimni tuzishga musharraf bo'lishgan edi. Kechagi kunga qadar ham Arabistonning oddiy bir shahri bo'lgan Yasrib bundan buyon abadiy va mangu muborak va muqaddas bir shahar bo'lish unvoniga erishgan edi. Qiyomat kuniga qadar har bir musulmonning yuragi mazkur shaharning tosh tuprog'iga talpinajak. Har bir qarish yeri koinot kabi qadrli va aziz bo'lib qolajak edi. Bitim tuzishda ishtirok etgan va hatto vakil etib saylanishga muvaffaq bo'lganlardan Kab ibn Malik keyinchalik bu bitimni hayotidagi eng aziz xotira deb baholagan. Badr jangida ishtirok etishdan ham yuksakroq martaba deb bilgan. Makkaning gumrohlari shirk botqog'iga tobora chuqurroq g'arq bo'lib, yana bir kechani musulmonlarni haqorat bilan o'tkazayotgan bir vaqtida Yasribning mart yigitlari ushbu kechada imkoniyat doirasidagi eng sharafli ishning uddasidan chiqishdi. Endi ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning: Sizning qoningiz mening qonim, sizning hayotingiz mening hayotim, sizning o'limingiz mening o'limim degan marhamatlariga loyiq ulug' insonlarga aylanishdi. O'zlari bu zotni endigina ko'rishdi, ammo 50 yildan beri u kishi bilan yonma-yon yashagan odamlar ham farqiga bormagan jihatlarini ko'rishdi va Allohning olamlarga rahmat etib jo'natgan ulug' payg'ambarining qadriga haqiqiy yetishdi. Ayni shu damda tepalarida ilonning vishillashiga o'xshash bir ovoz eshitildi: Ey xaloyiq, Muzammamni va sobiylarni ko'rishni istaganlar bu yerga kelsin. Mana ular sizlarga qarshi urush ochish uchun tayyor turishibdi. Bu tobora ko'tarilib yoqimsiz bir qichqiriqqa aylandi. Muzammam deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni nazarda tutgan edi. O'zlarining ismlari Muhammad maqtalgan, madhga loyiq ko'rilgan degan ma'nolarni ifodalar edi. Ammo mushriklar hozir u kishini buning butunlay teskarisi bilan atashdan ham tap tortmagan edi. Bu so'zning ma'nosi yomon maqtovga nomunosib degan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam:
Mana Aqobaning olchog'i shu kishi bo'ladi. Bu ovoz Ibn Zaybning ovozidir dedilar. Va ovoz kelayotgan tomonga o'girildilar. Eshitibsanmi ey Allohning dushmani? Bu yerdagi ishimni bitirgach sening ta'ziringni beraman dedilar. So'ngra yana birodarlariga o'girildilar. Endi tezda joy-joylaringizga qaytinglar. Abbos ibn Uboda Yo Rasululloh, sizni haq payg'ambar o'laroq jo'natgan Allohga qasamlar bo'lsinki, agar xohlasangiz, ertaga qilichlarimizni qo'lga olib, Minodagilarga qarshi otlanamiz dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni bu fikridan qaytardilar. Biz bunday amr olmadik. Darhol joylaringizga qaytinglar dedilar. Choshgoh vaqti o'tib borayotgan bir palla edi. Yasribliklar to'xtagan joyga bir guruh qurayshliklar keldi. Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni qidirib topishdi. Eshitishimizcha Muhammad ibn Abdullohga yurtingizdan panoh berish uchun taklif qilgan emishsizlar. Ustiga ustak biz bilan urush boshlashga qaror bergan emishsiz. Shuni yaxshi bilinglarki, biz sizlar bilan urushishni aslo istamaymiz deyishdi. Ibn Salul bu so'zlarni hayron bo'lib tingladi. Qurayshliklar uning shu holatidanoq bu gaplarning shunchaki mishmish ekanini anglashdi. Ibn Salul, Xudo haqqi, gaplaringizdan hech narsani anglamadim. Men odamlarimga ishonaman. Qabiladoshlarim orasida bunday muhim ishni men bilan maslahatlashmay qilishga hech kim jur'at eta olmaydi. Bu masalada ko'ngillaringiz xotirjam bo'laversin dedi. Mu'minlar bu suhbatga aralashmasdan sukut saqlab turishdi. O'rtada biron shubhali harakatning alomatlari ko'rinmasdi. Boz ustiga mushriklardan bir necha kishi ketma-ket qasam ichdi. Shundan keyin masala butkul oydinlashganday bo'ldi. Qurayshliklar juda soz. Modomiki qasam ichar ekansizlar, sizlarga ishondik deyishdi. Makkada haj vazifasini ado etib bo'lgach, yasribliklar yana tinch, xotirjam yurtlariga qaytishdi. Endi faxri koinot payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tashrif kunlarini orziqib kuta boshlashdi. Amr ibn Jamuh ismli yasriblik bir oqsoq qariya bor edi. Necha yillardan beri Manot degan butini izzat ikrom bilan uyining to'rida saqlab kelardi. Har kuni uning qoshiga kelib ta'zim bajo keltiradi. Yana bir necha kishi ham xuddi u kabi uyida but saqlab o'shanga sig'inib yurardi. O'g'li Muoz esa iymon keltirgan, hatto Aqoba qasamyodida ham ishtirok etgan edi. Muoz ismli yana bir qarindoshlari ham bor edi. Xullas, ikki Muoz birgalashib kunlardan bir kuni Manotni o'g'irlashdi. Amr ibn Jamuh o'sha kuni tongda hech narsadan xabarsiz uyqudan uyg'ondi. Nonushta qildi, so'ngra butning qoshiga bordi. Ammo "Mening manotim qani?" deb hayqirdi. Hech kim "Men ko'rdim" demadi. Bu qanaqasi? Manot oyoq chiqarib qochib ketdimi bo'lmasa? Jahl bilan o'rnidan turdi, uyidan chiqdi. U yoq bu yoqlarni aylanib yurdi. Bani Salama mahallasiga borganida sarosima ichida qotib qoldi. Buti o'sha yerda to'kilgan axlatlarga qorishib yotardi. Darhol qo'liga olib, artib, surtib tozaladi va uyiga keltirib, xushbo'y atirlardan purkadi. Eski joyiga qo'yib qo'ydi. Xudo haqqi, seni haqorat qilgan odam kim ekanini bilib qolsam, dunyoni ko'ziga tor qilar edim dedi va tiliga kelgan shirin so'zlar bilan Manotning ko'nglini ko'targanday bo'ldi. Amr
g'azabdan titrar, qaqshar, ilohga qarshi bunday pastkashlik qilgan kishilarning dahriyligiga hayron edi. Ertasi kuni ushbu voqea yana takrorlandi. Nihoyat 3-chi kuni ham butni joyidan topa olmagach, miyasiga qon urdi. Bu ish aslida ilohning emas, amirning kulish ustidan kulish edi. Butni so'nggi marta axlatdan yana tozalab yuvib, yana atir purkar ekan, qilichini uning yoniga osib qo'ydi. Xudo haqqi, bu razillik kimning ishi ekanini bilmayman. Agar qo'lingdan kelsa, mana qilich, endi o'zingni o'zing himoya qilishga urinib ko'r, dedi darg'azab bir alfozda. Kechasi tush ko'rdi. Bir itning jasadini topdilar. Butga bog'ladilar. Bani salamaliklar axlat to'kadigan suvsiz bir quduqqa olib borib tashladilar. Ertalab uyg'onib qarasa, kechagi joyida faqat qilichgina turibdi. Butni qidira boshladi. Oxir oqibat yana uni axlat to'kilgan chuqurdan topdi. Umrida bunaqa ranjimagan, parishon bo'lmagan edi. "Ey Amir!" deya o'ziga xitob qilib yubordi. "Sen aqli raso, tushungan, boshqalarga aql o'rgatadigan bir odamsan. Bu chindan ham iloh bo'lsa, shunday ayanchli ahvolga tusharmidi? G'aflat uyqusidan uyg'onish payti kelmadimikan endi, ey Amir?" O'zining ichki xitobiga hech bir e'tiroz bildira olmadi. So'ngra oyoqlarining ostida yotgan butni olib yerga urdi. But parcha-parcha bo'ldi. "Agar iloh bo'lsang, itning o'ligiga ilashib axlat to'kiladigan chuqurda nima qilib yotibsan?" deb baqirardi u. Oyoqlarining ostida yotgan parcha-parcha yog'ochlarga qaradi. Ularning qarshisida iloh deb necha yillar sig'inib kelgan edi. Oqargan sochlari ushbu jaholat yillaridan qolgan xotira, axir. Qanchalik ahmoq bo'lgan ekan mana, deb bo'ng'illadi. Iymon yurtida Yasribga hijrat. Yasriblik musulmonlarning samimiyligi va sadoqati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni juda ham mamnun qilgan edi. Endi mu'minlar erkin nafas olishi mumkin bo'lgan boshpana topishlariga juda oz vaqt qolgan edi. O'sha kunlarida birida payg'ambarimiz bir tush ko'rdilar. Tong otgach birodarlariga tushimda xurmozor bir shaharga hijrat qilganimni ko'rdim. Men bu shahar Yamoma yoki Hajar bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Yaqinlashgach bu shahar Yasrib ekaniga amin bo'ldim. Alloh sizlarga qardoshlarni nasib ettirdi. Omonlikda yashaydigan bir yurt berdi deb mujdaladilar. Shundan keyin Makkada yashirincha tayyorgarlik boshlandi. Keyinroq ayrimlar hech kimga bildirmay Yasrib yo'liga chiqdi. Orada Jahshning oilasi barcha qarindosh urug'lari bilan birgalikda uylarini tark etib, jami 20 erkak va 8 ayol Yasrib sari yo'l oldi. Abu Jahl, Abbos ibn Abdul Muttalib, Utba ibn Robiya bir kuni Makkaning yuqori qismida aylanib yurganlarida eshiklariga qulf urilgan tashlandiq bir uylarni ko'rib qolishdi. Bular Jahsh o'g'illarining uylari edi. Utba har bir oila ma'lum muddat osoyishta turmush kechirsa-da, bir kun kelib halovati buziladi ma'nosidagi bir bayt o'qildi. So'ngra Jahsh o'g'illarining maskani ham huvillab qolibdi-da, dedi. Abu Jahl, "Kuyunishinga arzimaydi, ey Utba. Otasi noma'lum kishilar uchun yig'lanmaydi," dedi. So'ngra Abbosga o'girilib, "Unutma, ey Abbos, bu jiyaningning kirdikorlaridan biridir. Jamoamizni tarqatdi,
arablar orasidagi obro'yimizni Abu Salama Abdulloh ibn Asad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dan ruxsat olgan zahoti yo'l tayyorgarligini ko'ra boshladi. Xotini Ummu Salamani bir tuyaga mindirdi. Quchog'iga o'g'li Salamani berdi. O'zi esa tuyaning jilovidan ushlab yo'lga tushdi. Bani Mug'iradan bir necha kishi uning yo'lini to'sdi. Xo'sh, yo'l bo'lsin kuyov, o'zing qayerga borsang boraver, lekin bizning qizimizni tashlab ket. Biz uni sening ixtiyoringa berib qo'ymaymiz, deyishdi. Ustiga yopirilishdi. Nima qilmoqchi ekanlari ma'lum edi. Buncha ko'p odamga kuchi yetmasligi ham aniq. Abu Salama zo'rg'a qutuldi va Yasribga qochib ketdi. Ikkinchi tomondan Abu Salamaning qarindoshlari bo'lgan Bani Asad kelishdi. Kichik Salamani ularga berishni talab qilishdi. Yuzaga kelgan janjal oqibatida kichik Salamaning qo'li chiqdi. Nihoyat Bani Asad ustun kelib bolani olib ketishdi. 3 kishidan iborat oila shu zayl har tomonga tarqalib ketdi. Abu Salama qochib qutuldi. Makkada qolsa mushriklar uni sog' qo'yishmas edi. Ummu Salama Bani Mug'iraga mehmon bo'ldi. Bu majburiy bir mehmonlik bo'lib, unga nisbatan yomon muomala qilinmasa-da, o'z ixtiyoriga ham qo'yishmas edi. Kichkina Salama esa otasining qabiladoshlari orasida qoldi. Bundan keyin voqealar qanday rivojlanadi? Tarqalgan oila qachon didor ko'rishadi? Bu yog'i yolg'iz Allohga ayon edi. Ummu Qays tul qolgan, ammo go'zal bir ayol edi. Bir kuni eshigi taqilladi. U bilan turmush qurishni istagan bir odamdan sovchi edi. Hozir bunday narsalar ko'nglimga sig'maydi. Fursatini topdim deguncha Yasribga ketaman deb javob qilib qutuldi. O'sha chopar bir kundan so'ng ayni taklif bilan yana keldi. Yana taklif rad etildi. Takliflar hech to'xtamas, har qanday istagi bajo keltirilishi bildirilar edi. Nihoyat men Yasribga ko'chib ketmoqchiman. U yerga hijrat qilsa turmushga chiqaman, deyishdan boshqa chora topmadi. Taklif ijobiy kutib olindi. Biri Alloh va Rasulining rizoligi uchun, ikkinchisi Ummu Qaysga uylanish uchun Yasribgacha bo'lgan uzoq yo'lni ming bir mashaqqat bilan borib o'tdilar, bosib o'tdilar. To'y bo'ldi. Kuyov musulmonlar orasida Ummu Qaysning muhojiri deb tanildi. Bir yilga yaqin vaqt o'tgan Ummu Salama eridan biron xabar ola olmagani kabi zo'rlab tortib olingan farzandining ham ahvolidan ham bexabar edi. Qabiladagilar izzat-ikromni joyiga qo'yishar, lekin qabiladan tashqariga chiqishiga izin berishmas edi. Eridan va farzandidan ajralgan Ummu Salama Abtoq degan joyga bir necha marta borib keldi. Har safar borganida ko'z yoshi to'kib alamidan chiqar edi. Kunlardan bir kuni yana Abtoqga chiqdi. Yig'lab o'tirar, yonoqlaridan achchiq yoshlar oqar edi. Qarindoshlaridan biri uni bu ahvolda ko'rib, ortiq toqat qila olmadi. Bu bechora ayolni qachongacha qiynaysizlar? Bekordan bekorga ham eridan ham farzandidan judo qilish insofdanmi, dedi. Bu so'zlar odamlarga ta'sir qildi. Ummu Salamaga istasang eringning oldiga ketaver deb ruxsat berishdi. Izin berilgan zahoti Ummu Salama yo'l. Bu orada Bani Asad ham jigar go'shasini keltirib qo'liga berdi. Ummu Salama bir tuyaga mindirildi. Quchog'iga o'g'lini oldi. Yolg'iz o'zi yo'lga tushdi. Tanim degan joyga kelganida Usmon ibn Talhaga ro'baro bo'ldi. Yo'l bo'lsin ey Ummu Salama. Yasribga nega yoningda hech kim yo'q? Alloh bor. Xudo haqqi, seni yolg'iz qoldirib keta olmayman, deya Usmon tuyaning jilovini shuladi. Yo'lga tushdilar. Soatlarcha yo'l bostilar.
bir joyga yetganda ozmos hordiq chiqarish uchun to'xtashdi. Usmon tuyani cho'ktirdi va o'zi nariroq borib turdi. Ummu Salama tuyadan tushib bo'lgach kelib tuyani yetakladi da borib bir daraxtga bog'ladi. O'zi ham yuqoriroq bir joyga o'tib yotdi. Oradan bir necha soat o'tdi. Ummu Salama uyg'ondi. Usmon tuyani yetaklab kelib cho'ktirdi va yana biroz orqaroqqa chekinib turdi. Qani, men tuyaga ey Abu Salama dedi. Yana tuyaning jilovidan ushlab yo'lga tushdilar. Butun safar necha kunlab shu tariqa kechdi. Yasribning shundoqqina bo'sag'asidagi Qubo nomli qishloqqa yaqinlashganlarida Usmon tuyaning jilovini uzatdi. Ey Ummu Salama, ering Abu Salama maskan tutgan qishloq shu. Bu yog'iga endi o'zing yetib olasan dedi. Ming tashakkur ey Usmon, Alloh seni panohida asrasin. Usmon yo'lini Makka sari soldi. Ummu Salama uning bu oliy janobligini hech unutmas, yillar o'tib ham minnatdorlik his tuyg'usi bilan eslab yurar edi. Usmon o'shanda musulmon emas edi. Yana yillar davomida mushrik bo'lib qolajak. Bu darajada ezgulikka to'liq qalbi yana butlarga sig'inishda davom etajak edi. Ummu Salama qishloqqa yetib keldi. Ko'p o'tmay Abu Salama xotini va o'g'li bilan yana qayta diydor ko'rishdi. Makka har kuni bitta ikkitalab xufyona Yasribga yo'l olgan ahli bilan xayrlashar edi. Ammo bu safargi muhojirlar Habashistonga hijrat qilganlar kabi g'amgin va parishon emasdilar. Chunki Payg'ambarlar sultoni sallallohu alayhi va sallam ularning orqasidan yetib borishlariga ishonchlari komil edi. Tug'ilib o'sgan shaharni tashlab chiqib ketish og'ir albatta. Lekin iymonida sobit qolish uchun mu'minlarga boshqa yo'l, boshqa chora qolmagan edi. Yashirincha ketishlari bois mushriklarning qo'llariga tushib qolguday bo'lsalar, qamab qo'yishlari aniq edi.